Mana shu holat. Uyimizda-ku mana yuztalab mana lyustrada 102 ta chiroq bor. Bizni almashtirganda men o'zim sanaganman. Birodar, qabrimizda o'zi bitta chiroq qo'yganmizmi? Qabrda qanaqa chiroq qo'yiladi? Qabrni charog'on bo'lishligi uchun mana kechqurunni oxirida vitr vojib namozini o'qiymiz-ku. O'shani xushu bilan o'qing, yaxshiroq o'qing, qazo qilmang. Vitr vojib namozi qabrda chiroq bo'ladi u. Shuni ixlos bilan o'qing. Farzandlaringizga o'rgating. Qabrimiz obod bo'lishligi uchun oxiratga zaxira bo'ladigan amallar qiling. Uyimiz mana gilami, masalan, bugungi kunda 50 dollarlik gilamda tursak ham hayotimiz o'tadi. 10 dollarlik gilamda tursak ham o'sha vaqtimiz vaqtni ko'rsatadi, o'sha narsa, o'sha umrimiz, o'sha biz. Alloh taoloning fazilati. 30 ming dollarlik soat ham o'sha soat 12 bo'lganligini ko'rsatadi. 25 ming so'mga beradigan soat ham o'sha 12 ni ko'rsatadi, o'sha vaqtni ko'rsatadi, birodar.